Bugun Cobalt mashinasiga rul chexol yumshatishni tikishni o'rgataman. Mana bu qismi seriya detalini mana bunaqa aralashtirishni video davomida ko'rsatib ketaman. Hozirgi Cobalt MCM oxirgi pozitsiyasiga chiqadigan detallar bo'ladi. Buni tikilish qismi bor. Tikilish qismini mana bu qism markaziga qo'ysak yaxshi chiqadi. Agar mabodo oldin qismida yozuv bo'ladigan bo'lsa, yozuvni mana bu yerga tashlab ketasizlar. Bunda yozuv yo'q ekan. Mana bunday ignaga o'tkazib olamiz. Shuni mana bunday qilib tuguncha qilamiz. Narigi tomon chokiga o'tkazib olamiz. Birinchi marta birinchi ipni o'tkazamiz va bu tomondagi chok bilan to'g'rilab yana tortib shunday qilib o'tkazib olamiz. Faqat tortishda ehtiyot bo'lish kerak, ipi uzilib ketmasligi uchun. Mana birinchi chokdan ushlayman va narig'idagi chokka o'tkazib turib oldim va tortdim. Mana bu tortgan payti hozirgi chexolda sal uzunroq keladi. Mana oxirigacha tortsak bir o'rga kelib ketaveradi. Mana yerdan o'tkazamiz. O'zidan to'g'ridagi chokka o'tkazamiz. Yetarli, tortaveramiz. Endi Cobalt rul sal kamroq bo'lgani uchun mana buni ushlab tursak, ishimiz ham osonroq bo'ladi. Faqat ipni unchalik qattiq ham tortmaysizlar, unchalik yumshoq ham tortmaslik kerak. Tortgan payti choklar mana bir-biriga tegishib ketaveradi. Aylantirib kelamiz, 40-50 metr vaqtda bo'lamiz.